Ve biz dastur başında takidlagandik. Bugün mehmonimiz birinchi marotaba bizni zo'r tongi dasturimizda vodiylik iste'dodli xonanda, qo'shiqlari allaqachon el mehriga sazovor bo'lgan Namanganning peshqadam xonanda farzandi, ijodkor farzandi Jaloliddin Usmonov bugun bizda mehmondalar. Kelibsiz, yaxshi keldingizmi? Charchamasdan mikrofonga. Assalomu alaykum. Davon oshib qiynalmasdan. Rahmat, rahmat. Tuni bilan yo'l yurdingizmi yoki tongda chiqqanmidingiz? Biz kech 12 da yo'lga chiqqanmiz. Endi vodiydan kelgan, Namangandan keldik. Avvalo taklif qilganlar uchun katta rahmat sizlarga. Mana o'zi mana ertalabdan salom nimasini muxlisiman. Har kuni ko'rib o'tiramiz-da. Biz ham sizga muxlismiz, qo'shiqlar tinglaymiz, qizlarimiz savollari bor, o'zimda ham savollar bor, lekin oldin albatta tomoshabinlar sizni ko'rdim, qo'shiq xohlashadi. Bir qo'shig'ingiz bor. Shaxsan menga juda ham yoqdi. Kecha mazza qilib eshitib, yana nima qildim? Opa singlim degan. Shu qo'shiqni ijro qilib bersangiz, keyin yana gaplashamiz. Marhamat, musiqachilar yordam beradi sizga. Marhamat. Marhamat. Sog'inchdan dil ketganida tirnalib shu qo'shiqni bitdim sizga deymani Sog'inchdan dil ketganida tirnalib shu qo'shiqni bitdim sizga deymani Onam o'tgach qoldim sizga Suyanı opasını onam desem meylimi Singlim sizni onam desem meylimi Sizni körsem körgendey kuyaşımını Köksingizge baskın keler başımını Sizdirmasdan artaman ko'z yoshimni Opa sizni onam desam maylimi Singlim sizni onam desam maylimi Uyim to'lar kelsangiz nur ziyoga Sevinchimdan sig'mayman keng dunyoga Shukr sizni menga bergan Xudoga Opa sizni onam desam maylimi Singlim sizni onam desam maylimi Shukr sizni menga bergan Xudoga Opa sizni onam desam maylimi Singlim sizni onam desam maylimi so'rab bormasam shirin so'zlab ko'nglingizni olmasam sizni hajga boraman bo'lmasam opa sizni onam desam maylimi singlim sizni onam desam maylimi Siz boshing omon bo'lsin de Yilda izos topkin omad kulsin de Onam kabi mehribonsiz g'amim ye Opasini onam desam
meyli mi? Singlim sizni onam desem meyli mi? Onam kebi mihribansız gamım ye. Opa sizni onam desem meyli mi? Singlim sizni onam desem meyli mi? Opa sizni onam desem meyli mi? Salamat bolun, aferin. Salamat bolun Kerim. Güzeyem çıralı yürekten kilengen koşak. Bu goya ki mey istkende Celal'ın sumadı bana şu ayetiptelerdi. Bu öyle değil mi? Her bir insan bu, ya ki bu asardan uzun izleydi de. Uzun derdini izleydi. Benim hiç kimim koma gel, bir topam koma gel. Güya onam de. Şimdi şu haz, başka çakal bu kadar da. Rahmet bu koşu olsun size. Salamat bolun, salamat bolun. Hoş. Bugün keyfiyatımız yaxşı dostlar. Bugün şanba. Bugün şanba 12 fevral. Keyfiyatı qotaramız. Va bugün bizning jamoa efirda barchangizga yaxshi kayfiyat tilab qolgan holda albatta efirimizni davom etamiz. Davom etamiz. Hoş. Mikrofonni olasiz. Bugün qayerdasiz? Namanganda qayerda ishlayapsiz? Qayerda ijod bo'layapsiz? Va sizni hozir juda ham ko'p namanganliklardan tomosha qilib turishgan bo'lsa kerak. Bu respublika, o'zi dunyo ko'radi. Albatta. Avvalo, mana shu juda ham muxlisi ko'p. Mana shu ko'rsatuvni nimaga desangiz, men o'zim ham ertalab choy ichib o'tirganda ko'ray, mazaq o'tiramiz. Bizniki Namangan viloyat, Namangan tumanida yashayman. Namangan tumanini o'sha Namangan markaz madaniyat markazida musiqa rahbari bo'lib ishlayman. Aha, juda yaxshi. Shogirdlaringiz juda ham ko'p. Hammasi kelishadi. Siz nimagadir kelavermaysiz. Siz ko'rsatuv tanlaysizmi yoki qadrim o'tsin deysizmi? Nima sababi nimada? Qanaqa? Talbaga o'zi bir taklif qilishsa, baribir mana kecha aytdingiz, xursand bo'ldim. O'zim ham niyatim ham bor edi shu mana bir chiqsam bo'lar ekan degan niyatim bor edi. Bir chiqsam bo'lar ekan. Juda ham xursand bo'ldim lekin. Bitta narsani bildim. O'zi e'tibor bering. Yaxshi niyat yarim mol. Yaxshi niyat yarim mol dedi, lekin bizda mol ya'ni tovar nazarda tutdilar Dilnozaxon. Bizni tovarimiz reklama, bizda reklama bo'lish kerak. Zo'r tuvdan ko'p ham uzoqlashmang. Bizda oldinda hamma qiziqarlilari oldinda.